Videoga olasizmi? Yo'qdir. Hop, suvni o'lchaymiz. Suvni qattiqlik, yumshoqligini o'lchaymiz. 500, 600, yo'q 573 chiqib kelyapti. Bu kanalizatsionni degani. Kanalizatsiya degani. Hadayam sassadi. Endi pechamiz. Hadam. Hadayam borda. Mana shu burchaga boramiz, to'g'ri? Mana tualetimiz bor bizda. Mana shu. Masalan, suvni chiqib kelyapti. Toza Şunu ölçüyoruz mu? Bu yerda fırıktan koygan suyimiz. Acayip taşıyımız bitti. Suyunu 180. Bu içimlik suvi 180. Endi magazindan olingan 365 suvi. Tozaligini ko'ramiz. Sal ochdim, ham o'zini poyigini mana buni chavorishim kerak edi. 10 ga tushyapti mana. 11, 10 ga tushyapti. Tozaligi bu, yumshoqligi. Reklama. Korzinka 365. Suvlari zo'r ekan, yumshoq qilib. Reklama ketdi. O'lchab chiqdik, yo'qda hech qanaqa muammo yo'q. Akustik apparatni qo'shniligini o'lchadik, unaqa muammo ko'rinmadi o'tdi. Trubadagi muammo. Agar trubadagi muammo bo'lganda yana to'lib qo'ygan bo'lardi. Hozir bu kecha sport tashlagansiz, yana shu holatda turibdimi yo'q ko'paygan? Sal ko'payib qo'ying. Ozgina ko'paygan. Foydalanayotgan paytda bo'lgan ekan. Bu suvni o'tirgan turibdi. Foydalanayotgan paytda bo'ldi. Bitta yo'li shu yerda rang qo'yib, bitta vizualni ko'rib olish kerak. Rang chiqib keladigan bo'lsa, kamerachilarni chaqirish kerak. Kamerachilar keladi, kamera tiqadi, abrik bo'lsa, abrik topiladi. Bo'ldi shu ish.